Только серый. Ну еще непонятно. Mana soat hozir mana 8:20, yo'q, bu yerda noto'g'ri ko'rsatyapti, 8:35 hozir soat. Mana hamma bolalar o'tirdi. Привет. Meni o'rtog'im Timur. Hozir biz o'tirib oldik, hali zavod ham qilmadik. Mana narida yana avtobuslar bor. Narilarda hali yana odamlar o'tiradi, keyin biz ketamiz uyga. Твой друг. Я тут. Вон та дорога. Поехали. Endi kutamiz, qachon ketamiz. Ждем, пока Kutish kerak. мы поедем. Mana shunaqa tepalarda narsalar chiroyligida. Bemalol o'tiradigan mana kamar mana. YouTube'ga, может быть, YouTube'ga. Mana shunaqa joy. Hamma narsa olganman, hozir ketyapmiz.